Uch xorijlik investor shikoyati bilan boshlangan o'rganishlarimizning birinchi va ikkinchi qismlarini e'lon qildik. Oxirgi lavhamizda xulosa qilishga shoshmaslikni, uchinchi qismda Kun.uz ixtiyoridagi ma'lumotlar ochiqlanishi aytilgandi. Surishtiruvning ikkinchi qismida Bosh prokuratura Orient Keramik MCJ vakillarini qabul qilmayotgani aytilgandi. Korxona direktori Nodir Obidov huquqni muhofaza qiluvchi idoralar ularning shikoyatiga e'tibor bermayotgani haqida so'zlagandi. Bosh prokuror o'rinbosari Svetlana Ortiqovaning telefon suhbatidagi so'zlari ham buni qisman tasdiqlaydi. Assalomu alaykum Svetlana opa. Svetlana opa, men Rasul Bulug'bekman, tadbirkorman. Bir marta meni qabul qiling, qabulingizga. Yo'q. Nega men sizni qabul qilishim kerak ekan? Mani ham qanday botanib siz menga qo'ng'iroq qilyapsiz? Janob Rasul. Bir marta meni eshiting, bir tarafda eshitib siz xulosa qilyapsiz-da, o'shanga mazkur suhbat mazmunini izohlashni so'rab Svetlana Ortiqovaga murojaat qildik. U bu masalada jurnalist bilan uchrashishga rozilik bildirgan bo'lsa-da, video yoki audio intervyu bermasligini ma'lum qildi. Ortiqovaning fikricha, bu so'zlashuv audiosi intervyu tarzida izohlashga arzimaydi. Shu bilan birga bosh prokuror o'rinbosarining aytishicha, Rasulovdan oldin unga nufuzli kishilardan biri yarim tunda qo'ng'iroq qilib, hodisalar rivojiga ta'sirini o'tkazishga urinib ko'rgan. Shu bois Ortiqova Ulug'bek Rasulovni umuman qabul qilmasligini yana bir bor ta'kidladi. Uch xorijlik tadbirkorni esa ular xorijdan sarmoya keltirgani uchun ham tinglaganman, dedi. Ortiqova shuningdek jurnalistning qanday qilib uchrashmagan, gaplashib ko'rmagan odam haqida boshqalarning, aniqrog'i shikoyatchilarning so'zlari bilan xulosa qilish mumkinligi haqida bergan savoliga men bilaman deb javob qaytardi. Qolaversa, mazkur 3 nafar xorijlik tadbirkor ishi bilan bevosita shug'ullangan bosh prokuratura xodimi Toshkentdagi qahvaxonalardan birida Hadi Kalo va sherigi bilan uchrashgan. Buni Hadi Kaloning o'zi ham Kun.uz'ga bergan intervyusida tasdiqladi. I was in Bon Cafe and he came by chance there. I know this gentleman because he helped us. I mentioned to you we had an investment in quartz factory and we had an issue with that. Since 4 years we've been writing to the prosecutor's office and to the president's office and we have been dealing with this gentleman Aziz Eshbekov in the prosecutor's office since 4 years, since 2017 or so. And therefore, I saw him in the evening. I was having a coffee with my friend, and he came along. He sat just for 1 minute, 2 minutes, and he left. He is not involved in this case at all. Mm-hmm. We didn't discuss anything about this. We wrote officially to the president's office, and after that, we were invited to the general prosecutor's office. We met with the deputy general prosecutor and because of the I think her name, the lady Artikova, I think. And because of the English, I think they invited this Aziz gentleman to translate. I see. Out about this case. That's all. Okay. That's all. We know him because he worked for protection of investors and investors' rights. Entrepreneurs and investors. That's his. That's how we know him. Jurnalist Svetlana Ortiqovaga bosh prokuratura xodimi o'zi shug'ullanayotgan ishdagi taraflar bilan ishdan tashqarida qandaydir qahvaxonada uchrashishi prokuratura xodimlari odob-axloq qoidalariga qanchalik mos keladi degan savolni berdi. Bosh prokuror o'rinbosari bu masala bo'yicha xizmat tekshiruvi o'tkazilgani, hech qanday kamchilik topilmaganini bildirar ekan, bu so'zlarini isbotlovchi birorta hujjat taqdim etishni so'ragan jurnalist talabini rad etdi. Hadi Kalo kuni jurnalistiga bergan intervyusida Orient Keramik mas'uliyati cheklangan jamiyatiga qanday konsalting xizmati ko'rsatganiga ham oydinlik kiritmadi. Balki juda ko'p xizmatlar ko'rsatganini ta'kidladi. Quyidagi videoda esa xizmat ko'rsatish uchun deb pul o'tkazishni aytayotganini ko'rish mumkin. Orient Keramik MCJ direktori Nodir Obidov 500 000 AQSh dollar o'tkazilishi arafasida
payment for invoice deb yozilgan holda pul o'tkazilishini bildirgan. Bunga javoban Hadi Kalo bunday holatda bank qanday tovar uchunligiga qiziqib, nakladnaya so'rashini aytib, shuning uchun xizmat deb ko'rsatilsa yaxshi bo'lishini ta'kidlagan. Добрый вечер, мистер Хади. Они сказали, что так напишем. Можно так? Просто потом я, наверное, банк, я должен давать инвойс. Инвойс это как счет, фактура. Да, да, я понял. Хорошо, они дадут, наверное. Я скажу, чтобы они потом нам дали. Не, я сделаю инвойс, потому что я получаю деньги, я должен сделать инвойс, нет проблем. Да, тогда, если можете, пожалуйста, дайте инвойс. Или я готовлю, отправлю, и там подпись, печать поставьте. Инвойс, наверное, мой банк будет спрашивать, когда деньги там этот. Но если не будет спрашивать, не обязательно сделать. Я вам скажу потом. Здравствуйте, мистер Хади. Это 400 и 100 тоже уже отправили они. Общий 500 у вас еще. Это за товар написали, да? Это какая-то проблема? Нет, там если мой банк будет спросить, они будут спросить товар накладная, какой товар. Поэтому я думал, за услуги лучше, да? Yana bir gap. Stroy Service Orient Keramik mas'uliyati cheklangan jamiyati bilan shartnomaga shunday normani kiritganki, unda mabodo birlamchi kelishuv amalga oshmasa, bajarilgan ishlar uchun kompensatsiya to'lanmaydi va oldindan berilgan pullar qaytarilmaydi. Shu nuqtai nazardan yondashganda, huquqni muhofaza qiluvchi idoralar barcha ehtimollarni o'rganish chog'ida Stroy Service tomoni Orient Keramik mas'uliyati cheklangan jamiyatini qasddan birlamchi kelishuvni bekor qilishga olib borayotgan yoki shartnoma shartlari muddatida amalga oshmasligi uchun imkon qadar harakat qilayotganiga doir ehtimolni nima uchun ko'rib chiqmayapti? Axir Stroy Servis qo'shma korxonasi shundoq ham yutuqda ekan. U ulushini sotmaslikka yoki boshqa biror xaridorga sotishga qaror qilgan bo'lishi ham mumkin-ku. Keling shu yerda Stroy Service ga doir qo'shimcha ma'lumotlarni taqdim etsak. 1994-yil 30-mart kuni davlat ro'yxatidan o'tgan korxonada davlat ulushi 21% ni tashkil etadi va bu ulushni Davlat aktivlarini boshqarish agentligi nazorat qiladi. Stroy Service qo'shma korxonasi 2016-yil yakuni bo'yicha 396 million so'm, 2017-yilda 1 milliard 428 million so'm, 2018-yilda 4 milliard 158 million va 2019-yil yakuni bo'yicha 2 milliard 309 million 100 ming so'm sof foyda olgan. Umumiy yig'ilishda davlat ulushi bo'yicha 21% ga dividend hisoblash masalasi kun tartibiga qo'yilgan. 100% ma'qullanmagani, ya'ni korxonaning boshqa ishtirokchi tomoni qarshi bo'lganligi sababli dividend hisoblanmagan. Davlat ulushi mavjud bo'lgan korxonaning 2018-2019 yil yakunlari bo'yicha olgan sof foydasi korxonani rivojlantirishga qoldirilgan, davlatga 1 tiyin ham dividend hisoblanmagan. 2019-2020 yillarda ham korxona davlatga dividend to'lamagan. 2020-yil 1-yanvar holatiga ko'ra jami 2 milliard 731 million 100 ming so'm, shundan 2 milliard 714 ming so'm byudjet oldida va davlat maqsadli jamg'armalaridan qarzdorliklari mavjud. Endi e'tiboringizga Hadi Kalo va Stroy Service'ning hindistonlik xodimlari o'xtirganidek, Orient Keramik mas'uliyati cheklangan jamiyati haqiqatdan ham o'zboshimchalik bilan qurilish ishlari qilganmi degan savolga imkon qadar javob topishga harakat qilsak. Quyidagi videolarda barchasini anglab olish mumkin. Birinchi video realtor tomonidan olingan bo'lib, huquqni muhofaza qiluvchi idoralarga taqdim etilgan. Diqqat qilinsa, unda tomonlar Stroy Service maydonining qaysi joylarida qanday qurilish qilinishi, u nima asosda amalga oshirilishi haqida boradi. Hadi Kalo biror idoradan kelib bosh qotirmasliklari uchun ijara shartnoma qilib qo'yish kerakligi, pulning qolgan qismi qachon to'lanishi haqida so'z yuritadi. Ulug'bek Rasulov pulni uzog'i bilan kuzgacha to'lashini, ammo vaqt yo'qotmaslik uchun hozirdan qurilish ishlarini boshlab yuborishi zarurligini aytadi. Pul berganimizdan shu joylarni yaxshilab ko'rib olganda ertaga bir hozir qo'l qo'yib ketish kerak emas. 1500 ga qo'yish kerak, 500 ming beramiz, pul tayyor bo'ldi. Biz
500 bergandan keyin polis o'tadi, o'tir bemor biz ish qilamiz, shu joylarga yozilganmiz. G'ish zavodining konveyeri ko'chirilayotgan vaqtda esa hind xodim ko'zga tashlanmoqda. Bu esa ularning barchasidan xabardor ekanliklariga ishora qiladi. Stroy servisining moliyaviy direktori Guptaning Orient Keramik direktori Nodir Obidov bilan Telegram yozishmalarida ko'rish mumkinki, ular iyul, avgust va oktyabr oyida ham g'isht yetkazib berish va uning uchun to'lovni naqd ko'rinishda amalga oshirish masalasini muhokama qilishgan. Bu ham Stroy servis bir necha oy mobaynida Orient Keramik mas'uliyati cheklangan jamiyati bilan birgalikda bir joyda ishlaganini va ishlab chiqarish to'xtatilmaganini anglatadi. Navbatdagi videoda Nayn Kumarning imzosi soxtalashtirilganiga doir fikrlar yuzasidan Orient Keramik MCJ direktori taqdim etgan dalil aks etgan. Unda Hadi Kalov va Nodir Obidov ulush va mulkni garovga qo'yish masalasida qonunchilik talablarini muhokama qilishgan. Videoning so'nggi soniyalarida Stroy servis nomidan tayyorlangan xatning ikki namunadagi nusxasi Nodir Obidov tomonidan Hadi Kalovga yuborilgani ko'rinadi. Albatta, ushbu dalil bu holatdan ham Hadi Kaloning xabari bo'lganini isbotlaydi. Я насколько понимаю, там написано, что большинство голосов это решает всё, если не запретили в уставе. Коротко там написано. Я сейчас перевод сделаю, английский тоже вам. Этот пункт опять говорит про доли. Нам про имущество надо искать. Но попозже я тоже посмотрю. Xitoylik Ван Син Мин shikoyati bo'yicha Ding Feng Ping so'zlariga bir narsani qo'shimcha qilish mumkin. Ван Син Мин va sherigi Guo Lihong tomonidan Ichki ishlar vazirligi tergov departamentiga qilingan barcha murojaatlar o'rganilib, tergovchilar jinoiy ish ochish so'rovini rad etish bo'yicha qaror qabul qilgan. So'zimiz navbati Eronning Ehsan Maybit Manufacturing Group korxonasi faoliyati haqida. Biz Abul Fazl Mubarra taqdim etgan ma'lumotlar haqqoniyligini surishtirdik. Dastlab korxona haqida qisqacha. 2009-yilda tashkil etilgan firma 2019-yilgacha tayinli ishlab chiqarishni yo'lga qo'ya olmaganini alohida qayd etish kerak. Garchi Bosh prokuraturaning 2020-yil 28-sentyabrda Vazirlar Mahkamasiga yo'llagan xatida bunga boshqa vajlar keltirilgan bo'lsa-da, ushbu korxona oldin ham Xalq bankidan olingan kreditlarni qaytara olmagani bois sotuvga qo'yilgani haqida lommun deyilmaydi. Asia Alliance Bank aynan ushbu korxonaning Xalq bankidan qarzini sotib olgach, Ehsan Maybit Manufacturing Group ustidagi qora bulutlar vaqtincha tarqagan bankrotlik bo'yicha sud ishi to'xtatilgan edi. Bosh prokuraturaning Vazirlar Mahkamasiga kiritgan xatida Ehsan Maybit Manufacturing Group 11 million AQSh dollari miqdorida sarmoya kiritgani qayd etiladi. Qolaversa, korxona pandemiya yilida ham 100 ming AQSh dollariga teng mahsulotni eksport qilgani ta'kidlanadi. Biz ayni raqamlarni isbotlovchi biror hujjat taqdim etishni so'rab, Abul Fazl Muborraga Telegram orqali murojaat qildik. Ammo bizga qariyb 10 million dollarga yaqin investitsiya kiritilganini tasdiqlovchi dalil emas, kompaniya nomidan yozib berilgan ma'lumotnoma taqdim etildi. Aynan shuncha mablag' olib kirilganini isbotlovchi hujjat berilmadi. Bosh prokuraturaning Vazirlar Mahkamasiga yo'llagan xatida ta'kidlanganidek, korxonaning pandemiya yilidagi eksportiga doir quyidagi raqamlar e'tiborimizni tortdi. Va uni fakt checking qildik. Jurnalist ushbu korxonaning 2019-yildagi eksport ma'lumotlarini Bojxona qo'mitasidan olishga muvaffaq bo'ldi. Davlat Bojxona qo'mitasiga ko'ra, Ehsan Maybit Manufacturing Group mas'uliyati cheklangan jamiyatining xorijga kafel eksport qilganiga doir ma'lumotlari haqiqatga mos kelmaydi. 2019-yilda 6 ta eksport amaliyotini amalga oshirgan bo'lib, uning jami summasi 129840 dollarni tashkil etgan. 2020-yilda esa umuman eksportni amalga oshirmagan. Bosh prokuror imzosi qo'yilgan xatda esa pandemiya yilida ham 100 ming AQSh dollarlik kafel mahsulotlari eksport qilingani ta'kidlanadi. O'zbekistonda pandemiya 2020-yil 16 martdan boshlanganini bilmaydigan odam bo'lmasa kerak. Bundan tashqari, jurnalist taqdim etilgan ma'lumotlarni tekshirish maqsadida Bosh vazirning 2020-yil 2-oktyabrdagi topshirig'iga muvofiq tashkil etilgan tahliliy guruh tarkibidan o'rin olgan mutasaddilarning bir qanchasi bilan bevosita va telefon orqali suhbatlashdi. Bu suhbatlarning audio yozuvlari mavjud. Umumiy tarzda shuni aytish mumkinki, guruh a'zolari aksariyatining fikricha O'zbekiston tomoni Eronlik tadbirkorni qo'llab-quvvatlash uchun barcha chorani ko'rgan, hatto imkoni yo'q darajada ko'mak bergan.
Kreditlarni so'ndirish muddati bir necha marta cho'zib berilgan. Hisoblangan penyalardan voz kechilgan. Tabiiy gaz va elektr energiyasidan qarzdorliklarni restrukturizatsiya qilishga ko'rsatmalar berilgan. Aylanma mablag' uchun kredit ustiga kredit berish topshirig'i ham bor. Bularning barchasi tahliliy guruh yig'ilish bayonida qayd etilgan. Asia Alliance Bank mas'ullarining ta'kidlashicha, korxona ushbu bank mijoziga aylanib, ishlab chiqarishni boshlagandan so'ng bir muddat oldi sotdi amaliyotlari korxonaning hisob raqamida ko'ringan, keyinchalik unda umuman biror amaliyot qayd etilmagan. Bankning tovar oldi sotdisi korxona hisob raqamida ko'rinishiga, shu bilan uning shaffof amaliyotini ta'minlashga doir birgina talabi ham qondirilmagan. Bosh prokuratura esa nima uchundir ushbu korxonaning moliyaviy amaliyotlarini sinchkovlik bilan o'rganmagan. O'rganishlarimiz yakunida birgina mulohaza bildirmoqchimiz. Aytaylik, siz o'z biznesingizni ochmoqchisiz. Buning uchun bir sotix yer kifoya qiladi. Siz yer so'rab hokimiyatga borsangiz, auksiondan sotib olishni aytadi. Aylanma mablag' uchun bankka borsangiz, yerni garovga ola olmasligini, balki biror ko'chmas mulk bo'lishi kerakligini aytadi. Siz uni ham amallab topasiz. Kreditni oldingiz, ammo to'lov kunidan bir kun kechiktirib ko'ringchi. Shu kundayoq bank xodimi qo'ng'iroq qiladi, penya undirilishi bilan ogohlantiradi va hatto shartnomani bekor qilib, garovdagi mulkingizni ham tortib oladi. Biz hikoya qilgan masalada esa 2009-yilda kelib, ishlab chiqarishni jo'yali yo'lga qo'ya olmagan, ammo Svetlana ortiqi va tabiri bilan aytganda o'zining pulini olib kelgan eronlik tadbirkorga esa davlat ulushi 100% lik O'zbek banki 33 milliard so'mdan ortiq kreditini so'ndirish muddatini bir emas, bir necha marta uzaytirib bersa, tabiiy gaz, elektr energiyasidan foydalanganlik uchun to'lovlar 2.5 milliard so'mni tashkil etsa-yu, u ham bosh prokuratura talabi bilan muzlatilsa, naq 19 gektar sug'oriladigan yer maydoni bo'lsa-yu, unda yillar davomida qurilgan korxonadan 10 yil davomida samarali foydalanmasa, chet eldan o'zini pulini olib kelgan, yana bankrotlik yoqasidan 2 marta qaytarilgan xorijlik investorning ahvoli shumi? Biri dividend to'lamasa, ikkinchisi o'z vatandoshi aytganidek firibgar bo'lib chiqsa, uchinchisi esa o'zbek soliq to'lovchilari mablag'i hisobiga shakllantirilgan o'zbek bankidan olgan kreditlarni qaytarmasa-yu, ustiga yana kredit olsa, energo resurslardan qarzdorliklar chet el tadbirkori deb vaqtincha muzlatib qo'yilaversa, sizningcha xorijlik tadbirkor, investor deyish qanchalik to'g'ri bo'ladi? Bosh prokuratura bosh vazirga yozgan xati bilan qo'shtirnoq ichidagi 3 xorijlik investorni qabul qilish bilan kimni himoya qilmoqda? Tasavvur qiling, birgina tadbirkorga berilgan bir necha million dollarlik sarmoya va salohiyat mahalliy kichik tadbirkorlarga taqdim etilganida bir necha barobar foydasi bilan qaytishi mumkin emasmidi? 50-100 ming dollardan berilganda ham kamida 40-60 kichik tadbirkorni aylanma mablag'i yoki ishlab chiqarishini yo'lga qo'yishi uchun mablag' bilan ta'minlash mumkin edi. Qolgani zanjir reaksiyasini ishga tushirar edi. Nazarimizda xorijlik investorman, O'zbekistonga pul tikmoqchiman degan xorijlikni ko'zga to't yoqlayverish emas. Ularga ham aniq shartlar qo'yish, moliyaviy hisobotlarni yaxshilab o'rgangach, O'zbekistonda faoliyat yuritishiga imkon berish kerak. Axir, Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayev Turkiyaning Demir kompaniyasi rahbariga Chorsu mehmonxonasi berilmaganini izohlar ekan, Ahmad Demir mehmonxonani o'zbek bankiga garovga qo'yib, kredit olmoqchi bo'lganini, hech qanday sarmoya kiritish niyatida bo'lmaganini ro'y-rost aytganida hech kim e'tiroz bildirmadi ham. Xorijlik investorni kimdir himoya qilmadi ham. Negaki, Ortiqxo'jayev haq edi. Shunday ekan, nega endi boshqa holatlarda O'zbekistonga kirib kelayotgan xorijlik tadbirkorlarning bunday yo'l tutishiga ko'z yumish kerak? Nima uchun ikki xil standartdagi o'yinlar bo'lishi lozim? So'zimiz so'ngida Orient keramik mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan taqdim etilgan quyidagi ma'lumotni e'tiboringizga havola qilamiz. Unda korxonaning 2019, 2020 va 2021 yillarda to'lagan soliqlari hamda eksportiga doir axborot aks etgan 3 qismdan iborat surishtiruvlarni o'rgandingiz. Xulosa har kimning o'ziga havola. Tahliliy va eksklyuziv materiallar, jamiyatimizda qiynayotgan muammolar va ularning yechimlari. Kunuz Telegram kanaliga obuna bo'ling.